Assalomu alaykum. O'zining qiziqarli ma'lumotlari bilan e'tiboringiz markazida kecha va bugun kanal. Videomiz ma'qul bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Insoniyat o'z tarixi davomida juda ko'plab mo'jizalarni yaratdi. Lekin ular orasida shunday inshootlar borki, o'zining noyob me'moriy yechimi, qadimiyligi va mahobati bilan bu nomga tam ma'noda haqlidir. Sezib turganingizdek, bugungi mavzumiz qadimgi dunyoning 7 mo'jizasi haqida. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Giza piramidasi Nil daryosining g'arbida, Giza shahrida 4-chi dinastiya hukmdorlari tomonidan qurilgan. 7 mo'jizalardan faqat ehromlargina bugungi kungacha saqlanib qolgan. Ehromlarning eng yuksagi Firavun Xufu piramidasidir. Uning balandligi 147 metr. Bunda qariyb 5000 yil ilgari, ya'ni miloddan avval 28-chi asrda qurilgan. Xufu ehromining har bir tomoni 233 metrga teng. Atrofini bir marta aylanib chiqish uchun 1 kilometrga yaqin yo'l bosish kerak. Bu ehromlar silliqlash va tarashlash yo'li bilan jilo berilgan 2 million 300 ming ta ohak tosh plitasidan tiklangan. Olimp xudosi Zevs haykali Gretsiyaning janubida Olimp tog'lari etagida Olimpiada o'yinlari vatanida shuhrat olamga tarqalgan ibodatxona bo'lib, uning to'rida Yunonlarning oliy xudosi Zevs qiyofasi tasvirlangan haykal o'rnatilgan. Bu haykal o'z zamonining mashhur haykaltaroshi Fidi tomonidan miloddan avvalgi 5-chi asrda yasalgan. Zevs haykalining balandligi 14 metr hisoblanadi. Zevsning boshi, yelkasi, qo'llari fil suyagidan ishlangan. Chak belkasiga tashlangan kiyimi, sochi va soqoli oltindan ishlangan. Fidi Zevsni insonlarga xos oliy himmat qiyofada tasvirlagan. Afsuski bu haykal bizning davrimizgacha yetib kelmagan. Bobil osma bog'lari. Samoviy bog'larning yaratilishi ayol podshoh Semiramida yoki Shamuramat nomi bilan bog'lanadi. Aslida esa u podshoh Navaxudonosor farmoyishi bilan miloddan avvalgi 6-chi asrda bunyod etilgan. Podshoh o'z saroyini baland sun'iy maydon ustiga qurgan. Maydonga qavat-qavat ayvonlar orqali chiqilgan. Har bir qavatga daraxtlar ekilib, bog' barpo etilgan. Bog'ni sug'orish uchun suv Furot daryosidan olingan. Bobil samoviy bog'lari shu qadar go'zal ediki, uni 7 iqlimda bog'i Eram deb madh etishgan. Afsuski, bu inshoot ham bizning davrimizga saqlanib qolmadi. Gelios haykali. Miloddan avvalgi 4-chi asrda Rodos oroliga Iskandar Zulqarnayn sarkardalaridan biri Antigonning o'g'li Demetriy hujum qildi. Biroq erksevar Rodosliklarning mardona va qarshiligi tufayli bu makkor sarkarda bu qudratli orolni qo'lga kirita olmadi. Mana shu ajoyib g'alaba xotirasiga mudofaachilar dunyodagi eng katta haykalni o'rnatmoqchi bo'lishdi. Rodoslik Kolos nomi bilan mashhur bo'lgan bu haykal shu tariqa dunyoga keldi. Gelios haykali miloddan avvalgi 280 yilda barpo etilgan bo'lib, uning balandligi 32 metrni tashkil etgan. Eramizdan avvalgi 224 yilda zilzila natijasida vayron bo'ldi. Aleksandr mayog'i Misrning Iskandariya shahri yaqinida joylashgan qadimiy mayoq. Ushbu mayoq Ptolemey 2 davrida, taxminan eramizdan avvalgi 280 yilda qurilgan. Balandligi 134 metr bo'lib, bu taxminan hozirgi 40 qavatli bino bilan teng.
Uning eng baland qismiga olov yoqib qo'yilgan bo'lib, bu dengizchilarning manzilini tez va oson topishlari uchun qulay sharoit yaratgan. 955-yilda ro'y bergan bo'ron va zilzila oqibatida mayoq ancha zarar topdi. 14-asrga kelib esa zilzila oqibatida umuman buzilib ketdi. Galikarnos maqbarasi. Eramizdan avvalgi 353-yilda vafot etgan Kariya qiroli Mavsolga atab marmardan ishlangan bu daxma Kichik Osiyoda joylashgan. Galikarnos daxmasi hozirgi Turkiyaning janubi-g'arbida joylashgan bo'lib, uni qirolicha Artemisiya eri va akasi sharafiga qurdirgan. Kuchli zilzila tufayli daxma buzilib ketgan va keyinchalik undan qurilish materiallari sifatida foydalanilgan. Hozirda daxmadan faqatgina ba'zi fragmentlar saqlanib qolgan xolos. Temida ibodatxonasi Kichik Osiyoda joylashgan bu ibodatxona eramizdan avval 356-yilda qurilgan. Artemida qadimgi Rimda Diana nomi bilan mashhur bo'lib, ov ilohasi hisoblangan. Ushbu iloha sharafiga Efesda miloddan avval 6-asrda ibodatxona qurilgan. Miloddan avval 356-yilda esa Gerostrat tomonidan yoqib yuborilgan. Arxeologlarning aniqlashicha ibodatxona uzunligi 104 metr, yonlamasiga 50 metr, ustunlarining balandligi 18 metr bo'lgan. Milodiy 262-yilda Gotlar tomonidan yakson qilingan.